bular afg'on urdusining eng oldi harbiylari edi CF 333 va ATF 444 uchlik nomi bilan mashhur avvaliga ular muhadra moddalar savdosiga qarshi tuzilgan keyinroq esa toliblarga qarshi janglarga ixtisoslashgandi. boshida biz affin savdosini yo'q qilish uchun minglab amaliyotlarni o'tkazardik keyin 2007 yilga kelib tolibn yana jonlana boshlandi biz endi ular qayerda bo'lmasin toliblarga qarshi kurashardik ali urush jabhalarida qariyb yigirma yil bo'ldi mana u britaniya maxsus kuchlari bilan birga bu uchlik buyuk britaniya dastlaklayotgan aksil akslt amaliyotlarning eng oldida ular eng qatordoq mushkul va muhim harbiy amaliyotlarda britaniya askarlariga hamro bo'lishdi britaniya askarlari qilmagan ishlarni ham qilishdi ali hozir pokistonda berkinib yashamoqda u o'zi va oilasi yashayotgan bir xonani bizga ko'rsatadi ular bu xonadan o'tgan uch oy ichida deyarli chiqishmadi u va uning boshqa yuzlab quroldoshlari tolibon qudratga qaytganida maxsus qutqaruv uchoqlariga chiqolmadi pokistonga hijrat qildi va britaniyaning afg'oniston uchun maxsus ko'chirish hamda yordam loyihasiga umid bog'ladi ammo adashgan juda pir bo'ldi men ko'plab katta lavozimlarda ishladim o'z vazifamni vijdonan bajardim u so ikki karra rad javobini oldi unga sen buyuk britaniyaga yoki uning kuchlari bilan ishlamagansan deyishdi bu uchlikni tuzgan shaxsga ko'ra ular nafaqat buyuk britaniya uchun ishlashgan balki bu tuzilma britaniya tomonidan moliyalangan bizda va britaniyaliklarda bir maqsad bor edi bu maqsad loyihani buyuk britaniya moliyalagan britaniya hukumati ya'ni bu kunday ruvshan haqiqat biz 100% foiz birga ishlaganmiz bu esa ularni tolibonning ashaddiy dushmaniga aylantirdi ali va uning hamkasblari uchun afg'onistonga qaytish o'lim jazosiga teng biz ko'plab sobiq askarlar tanib olingani va yo'q bo'lib qolganini bilamiz ko'p ehtimol bilan ular o'ldirilgan iron va pokiston bizni vatanga qaytarishsa tolibonda bizning bometrik ma'lumotlarimiz bor arab loyihasi britaniya mudofaa vazirligi tomonidan boshqariladi ular bayonotlarida shunday deyishdi bizning loyihadan yordam so'rab qilingan barcha murojaatlar alohida va nashr etilgan siyosatga mos ko'rib chiqiladi biz shaxslarning qanday vazifada bo'lganiga qarab avtomatik ravishda qaror bermaymiz pokiston mamlakatda noqonuniy yashayotgan afg'onlarni afg'onistonga qaytarish harakatlarini davom etar ekan ali uchun vaqt tugab bormoqda u kech bo'lmasdan avval britaniya yordamiga umid qilmoqda